Shu videoni o'tkazib yubormasdan bir muhtoj o'rtog'ingizga tashib qo'ying. Tirikchilik qilib yurishga juda ham ajoyib variant. Hech qanaqa boshlanish to'lov qilmaydi. Dokumentini ham shaxsan o'zim yonimdan qilib beraman. Dokumentiga ham to'lovga pul olmaymiz. Katma holatini ham tekshirmaymiz. Mashinamiz 97-yil 07 yurib turgan, motor hadaviylari joyida, etpetida ishlari bor. O'zlaring uchun sal melki xarajatlari bor. Qilib olasizlar. Lekin kunlik to'lovingiz $2. Naqd pulga odamlar 1300, 1200, $1,500 ham telefon yotibdi. Biz sizga 97-yilda ishlab chiqarilgan mashinani beramiz. $1300. Naqd pulga $1300 ga bemalol NBN jamoasidan xarid qilishingiz mumkin. Bunaqa narxlar, bunaqa shanslar, bunaqa variantlar faqat NBN da bo'ladi. Tezda muhtoj o'rtog'ingizga tashib qo'yasiz ulgurishi uchun. Bizga podpiska bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Like ham ayamaysiz.